Странный молодой, в бары как домой. Marhamat rais bu. 97lik kalamush bolalar nima qilyapti bu yoqda? Tushunmadim, meni kalam deyapsan, u jiddama joyingga bo'lsa. Ey, nima deyapsan? Mani qaynatam o'ladi u. Menga dedi, darachoring bo'lmaydi, ba. Rais bu ko'rmaysizmi? Erkak o'zi hamma bolalarni yig'ib talba qilibdi. Ye, hozir hammasini kalta qilaman men bir boshdan. O'lay agar men qilganim emas. O'lay agar men qilganim emas. Rais bu hammasi joyiga o'zi bo'lsin. Kuyov chaqir. Assalomu alaykum dada. Mani dada dema, dadachilik qilganim yo'q sanga, ye. A nima dey rais bu? Dadajon deb gapir. Dadajon. Nima gap, qishloqni boshingga ko'tarasanlar hammalaring? A Navro'zga tayyorgarlik ko'ramiz, hammasi talantli bo'ldi bular. Yo'q, qishlog'imizdan ham iqtidorli bolalar chiqaygan-ku, ha? Ha, Qizilqumga o'ynaydi. Yo'q, o'sha Neftchi Qizilqum komandasigami? A yo'q, mahallam o'sha Qizilqum tugilgan-ku. Ha. O'sha yerga bo'sh o'tirgan bolalar ekan. Bular olib kelib yuring ko'ramiz. Archa bayram-ku, yur. Inangning bu kesaklar nima qilyapti meni jerimga? Ha, ketsak, urmaydi, mana bunaqa bo'ladi. Hammasi zo'r. Ey rais! Buying uchastkasiga turibsanmi? Ko'tar dovu daskangni turjoqma bu yerdan. Hozir do'g'irib gapirsam, rais duxiga o'ttiradi, ketib qoladi demoqchisan. Ha? Bolalar yig'ishtiringlar, bu tomonga o'ynaymiz, kelinglar. Ey, seni qaray urishingni. Mana, Inangning burni maydi bu. I? Bolalar qaytinglar, shu yerga davom etamiz. O'zingcha ko'chamisan? Ko'cham qo'y yer. Ha, ha. O'ynashma men bilan. Ey, men ham shunga qiziqyapman-da. Hozir. Bitta ber meni. Mana. Ey, ey, Chiqib ko'rmadimi? Voy, juma mayli, varrak ketdi-ku. Jim hammang. Farmoniki sumalak bo'lyapti. Chiroyli qilib o'tkazishimiz kerak. Talpa qilmalaring gap bitta quloq ikkita. Tushundingmi hammang? Tamom dada. Dada dema, dadajon deb gapir bundan keyin. Dadajon, dadajon. Dadajon, bitta men ham niyat qilsam bo'ladimi? Man kuyov. Nima deb niyat qildingiz kuyov? Shu bu yil bitta uchastka bilan bitta moshin qilib bersangiz dadajon deb niyat qilaverdim-da. Uni ichiga aytadilar uni. Tashqarisiga foydasi yo'q. Ha, yo'q dada. Bolalar, bir zo'ridan aytib beringlar. Maza qilib o'ynaylik, ha, bitimizni to'kib. Mister Sumalak uchun remix. Shokidan, ha? Kecha oqshom falakdan. Jo'rajon, Labbay. ovozing ko'rpachaga o'xshaygan-da. G'ish quyishni bilasanmi? Rais bu, bilaman. Bor, g'ishingni quy jo'ra. Bironta bir aytadigani yo'qmi? Men sho'xidan aytaman. Ayting, ayting. Yo'q, o'zi bir harakat qilasin. Ha, mayli, mayli. Jonim bo'laman deb hammani kuydirasan. To'xta jo'ra, shu qo'shig'ingni remix qilib aytgin. Ha, tezroq. Jonim bo'laman deb hammani kuydirasan. Kuygan bu Iye, qayerdan tushdi bu? Ey jo'ra. Qo'shib yo'qmi? Ona ham yemagun nima ekan deyman. Davom etamiz. Ha.